Savol. Domla, endi bevosita Ramazonning shariatdagi hukmlariga to'xtalsak. Roza tutishning shar'iy hukmi qanday? Ramazonning shariatdagi hukmi albatta farz ayn. Bu to'g'risida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم اي إيمان كتلغن بندلر سيزلردن أولغ أمتلرغ فرض قلنغاني كب سيزلرغ هم روزة تتماحلي فرض قلند ديگن آيات كريمة قطعي دلالت قلد رمضان آيينين روزاسين تتماحلي فرض إكالليغيغا qolaversa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ham xuddi shu ma'nodagi hadis sharif sobit bo'lgan. Unda marhamat qilinadiki, ana Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu qol qola rasululloh sollallohu alayhi vasallam buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illalloh va anna muhammadan rasululloh va iqomi solati va itoi zakati والحج وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم والترمذي والنسائي پیغمبرمز صلی الله علیه و سلم مرحمت قلدلر ки اسلام 5 нарсага бино қилингандир لا اله الا الله محمد رسول الله деб шаҳодат келтиришдик намозни 9 адо этиш закотни бериш ҳажни адо қилиш рамазон розасини тутиш деб марҳамат қилганлар. Demak, yuqoridagi oyati karima va mana shu hadisi shariflarga muvofiq Ramazon ro'zasini tutmoqlilik shart-sharoiti yuqorida zikr qilingan ana shu sharoiti topilgan insonlar uchun farzi ayndur. Farzi ayn degani qat'iy farz bo'lib, uni inkor etgan kishi Alloh asrasin iymonidan ayriladi. Ammo kimdir inkor etmagan holatda Ramazon ro'zasini tutmoqlik farz ekanligini e'tirof etgan holatda dangasalik, yalqovlik, beparvolik qilib Ramazon ro'zasini tutmaydigan bo'lsa, gunohkor va azim bo'ladi. Demak, bu gunohi uchun tavba, astoydil Alloh taologa tavba qilishi, ikkinchi marotaba bunday gunohni sodir etmasligi va Ramazon ro'zasini qazolarini tutib berishligi bilan kafforat bo'ladi. Agar Ramazon ro'zasi necha yillar davomida qazo bo'lib, beparvolik tufayli qolib ketayotgan bo'lsa, albatta inson toki ajali yetgunigacha imkoniyati darajasida uni qazosini tutib berishga harakat qilish kerak. Alloh taolo bandalariga nihoyatda mehribon bo'lganligidan mana shunday buyuk ibodat, buyuk ne'matni berdi. Lekin shu ne'matdan yuz o'girgan bandasini ham jazolamasdan unga tavba eshiklarini ochib qo'ydi. Qolaversa, tavba eshiklarini shunday oson, yengil qilib ochdiki, agar xohlasa, shu Ramazon ro'zasini tutmagan insonga har bir ro'zani kuni uchun faloncha kun ro'za tutasan desa ham haqqi bor edi. Yoki faloncha jarima to'laysan desa ham haqqi bor edi. Lekin Alloh taolo marhamat ko'rsatib, bizlarga dangasalik qilib, yalqovlik qilib Ramazon ro'zasini tutmagan insonga ham bir kuniga bir kungina qazo tutishlikni joriy qilib qo'ydi xolos. Endi azizlar, biz bunday qat'iy buyruq Allohning bizlarga farz qilgan amriga albatta itoat etishimiz kerak, beparvolik qilmasligimiz kerak. Aks holda Allohning o'zi asrasin, bir rahbarni yoki ota-onamizni buyruqlariga itoat etmaganimizni o'zida qancha xijolatvorchilik paydo bo'ladi, qancha o'rtada kelishmovchilik bo'ladi, nizo xusumatlar tushadi, rahbar bilan xodimning o'rtasida ishonchsizlik, bir-biriga nisbatan hurmatsizlik, muomala munosabatining buzilishlari paydo bo'ladi. Alal oqibat borib bu narsa mutlaqo buzilishni ham o'rtani ajralib ketishligini ham olib kelishi mumkin. Endi banda o'zini yaratgan, butun borlig'ini bergan, uning ko'z oldida ko'rinib turgan va ko'rinmaydigan barcha ne'matlarni bergan Robbil alaminning bir yilda bir oygina roza tutasan degan buyrug'iga beparvolik qilishlik, unga loqaydlik bilan e'tibor bermaslik juda ham katta gunoh. Buni bilishimiz kerak va bunga e'tibor berishimiz kerak. Albatta Allohning boshqa buyruqlarini bajarishlik jarayonida Ramazon ro'zasini ham tutib ado etishlikka himmatimizni baland qilishimiz kerak. Ana shunda Alloh taolo ne'matlarini bizlarga yana mukammal qilib, yanada ziyoda qilib beradi.